sonuçta. Para sonuçta. Mana. Mana para sonuçta. Mana. Mana para sonuçta. Mana mas çaldı ya. Mana. Mana hali bağlı para moda. Mana. Mana bağlı para moda. Mana para sonuçta. Mana. Mana kaptardı, küçüklüler. Bula yetteler büyüse yetteler püşer bas kaptardı. Mana kaptardı, küçüklüler. Mana eski kadimi kola saçlar bulardı. Kona aynı mege. Tazalar mana yani. Bir kadar mana olan eski bağlı kolalar. Mana olan kola saçlarlar. Kola saçlarlar. Mana kaptardı. Mana kaptar şuylar. Ha kaptarlar. Parvazlı. Mana. Mana kaptarlar. Mana. Kallalarını, figuralarını görüp olinglar bir qator. Bu kaptarlar turishlarini ko'ringlar. Zottor kaptarlar Andijonimizni zottor kaptarlari. Mana bastanam bo'lyapti. Qayta tikkanayapti kaptarlar. Mana soch moda mana. Mana gulli soch, oq soch deyishadi. Ko'p parvozlar oq soch deydi mana. Mana shu kaptar moda. Mana ham moda. Mana bag'ri qoraga. Mana ham moda. Mana onlar o'rtada turgan. Qora soch. Kallalar, turvonlar yaqinlashdi. Mana nar. Mana ham nar. Mana ham nar. Setkada olinmayapti, hali chiqib. Ular hech qanaqa setkaga tushmagan. Mana parvozlar. Sizlar zerikib qolmasin deb. Mana bu Andijonimizni qadimiy zotdor kaptarlarini bir qator parvozlarga ko'rsatib qo'yadiyapti. Mana kaptarlar. Mana. Mana kaptarlar turishini qaranglar, kaptar. Mana shunaqa ohnalar bormi? Mana shunaqa ohnalar bormi? Kallalari mana shunaqa. Mana bu figuralari. Mana shunaqa ko'rinishda. Mana bu kallalar, mana bu tumshuqlar, ohnalar bormi? Kaptarni yaxshiroq kuzatinglar-da. Chaqir ko'z kaptarni ko'zi chaqir. Kaptarni ko'zi chaqir. Mana kaptar. Bu aynimagan, bunda ro'sha kishmiz qizil to'shlar yo'q kaptarlarning qonida. Toza qora soch edi. Ettama uchsa kechpayt tushadi bu kaptarlar. Agar uchiradigan bo'lsa, biz uchirmaymiz ularni. Ular yo'qolib ketgan urug'lar. Hozir qayta tikkalayapmiz bu kaptarlar. Parvozlar. Bu pradedushkalarimiz, bobolarimiz baqqa urug'lar bular. Mana oq pari ham qora soch pari bular. Shu olib ketmagan. Oddiy emas-da mana gullar oddiy emas. Mana gullar yelkasidagi gullari oddiy emas. Bularda mana oq pari ham qora soch pari bular. Mana oq pari qora soch pari. Qora pari qora soch pari. Bular mana Zangiori siyorani oltin edi. Ularni bilis bor. Hamma gaplarda ham bor, bularniki hali tozasi, pari pari tozasi. Buni endi tushunadigan parvozlar uchun bir qator aytib o'tib ketyapman, tushunchasi bor parvozlar uchun. Mono kaptar ham hazakam kaptar emas. Mashina ham kuchli kaptar. Bu qafasdan chiqaman deb cho'chiyapti. Mana kaptar. Mana maskali urug'lar. Maskali urug'lar, qadimiy kaptar, seriozniy kaptarlar bular. Seriozniy kaptarlar, tirjak yurmaydi bu kaptarlar. Mana. Mana ular soch modalar. Ikkovi moda bular. Mana narlar. Endi parlayapman bular. Mana soch modaga, mana soch bag'ri qora modaga. Mana narni parlayapman mana mana narni. Mana. Mana shunaqa oxnalar bormi? O kuni shatun shuri shatun olib olgan oxnalar mana shunaqa kapti. Mana shunaqa bagatiy kapti. Ya'ni qafasda yakka o'zi o'nga tushib sayrab kelayotgan nar bor-u. Mana shu ko'rinishda, lekin mojicha kuchliroq. Sababi bu boshqa hamma yo'q standart. Mana kaptar.
parvozlar. Mana kaptallarni haliginaqa durlari paydo bo'lishni boshlayapti. Ooh.